Assalomu alaykum hammaga, xayrli tong. Yangiliklardan bexabar qolib ketmanglar, o'rtoqlar. Bitta ko'r, man filialdaman, B 80-do'kondaman. B 80 zo'r zo'r narsalar degan двойка larni chempionlari. Sizlar uchun yana yangiligim bor, mana terib qo'yganman. Chempioni keldi, lekin ishoninglar, North Face brendidan. Materiallari xb sifat materiallar, yumshoq, вообще zo'r ekan. Plitka массажный si, originali, klapanlisi, yana zo'ri. North Face brendidan. Zo'rmi brendlar? Razmerlari ham zo'r, 5 XL gacha, 5 XL gacha. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. O'zingiz bilasizlar, Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B 20 yoki B 80, ikkita do'kon bor, ikkalasidan kelib olib kelsanglar bo'ladi. Bularni narxini sizlarga har doimgidek 350 000 so'm. А так bizada уже bular 480 000ga chiqib qoldi, уже narx navosi oshdi ozgina, lekin подписка ni bosib, layklarni bosib kelsanglar, xudo xohlasa, 350 000 so'mdan berib yuboraman sizlarga. Kelaverasizlar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, salomat bo'linglar, kuninglar xayrli o'tsin.